أيها الشباب، إنما تنجح الفكرة إذا قوي الإيمان بها، وتوفر الإخلاص في سبيلها، وازدادت الحماسة لها، ووجد الاستعداد الذي يحمل على التضحية والعمل لتحقيقها، وتكاد تكون هذه الأركان الأربعة، الإيمان والإخلاص والحماسة والعمل، من خصائص الشباب. Hasan Banno yangi va eng katta islomiy jamoat bo'lgan Ikhwonul Muslimin jamoatining asoschisidir. Uning o'limiga 70 yildan ortiq vaqt o'tganiga qaramasdan, musulmonlarning xotiralarida va Misr tarixida u haligacha asosiy yetakchi sifatida saqlanib kelmoqda. Hasan Banno 1906 yil 14 oktyabrda Misrning Mahmudiya shahriga qarashli Shimshira qishlog'ida tug'ilgan. Uning otasi Abdurrahmon Banno masjid imomi bo'lgan. Al-Fazul Robbani, Litartibul Musnadil Imam Ahmad asarining muallifidir. U soat sozlik bilan ham shug'ullangan. Shu sababli uning soati degan laqabi ham bo'lgan. Boshlang'ich ta'limini otasidan olgan Hasan 8 yoshda Mahmudiya shahridagi Madrasatul Roshidiniyaga o'qishga kirdi. Bu yerda u Qur'onning bir qismini yod oldi va arabcha adabiyot va nahv ilmini o'qidi. 1919 yilda u dunyoviy ta'lim beradigan Bahiraning markazi Damanxur shahridagi boshlang'ich maktabga ko'chib o'tdi. O'sha davrda Misrdagi Azhar universitetiga qarashli diniy va yevropaliklar dastaklagan Azhardan boshqa dunyoviy maktablar ham bo'lgan. Hasan Bannoning dunyoviy maktablarda o'qib, diniy yetakchi shaxs bo'lgani ham diqqatga sazovordir. Mana shu bilan Hasan Banno ta'lim sohasidagi eski taqlidiy uslublardan ziyoda yangicha zamonaviy uslublarni ham o'zlashtirishga muvaffaq bo'ldi. Bir tarafdan Qur'onni mukammal yodlashni ham davom ettirdi. Hasan hali 6 sinf o'quvchisi bo'lishiga qaramasdan, o'zining o'rtoqlari bilan odamlarni munkar ishlardan qaytarish maqsadida haromlardan to'sish nomi ostida bir jamoat tuzadi va madrasada o'qish bilan bir qatorda yoshlik davridan atrofdagi odamlarni isloq qilish harakatlarini ham boshlaydi. Biroz urg'aygach, 1923 yilda u Qohiradagi Qohira universitetiga o'qishga kiradi. U talabalik chog'ida bir tomondan darslari va boshqa ilmiy faoliyat bilan o'zini chiniqtirishga urindi. Boshqa tomondan Qohiraga oilasi bilan ko'chib kelgan otasiga soat ta'mirida yordam berdi. Bu davrda uning ruhiy ozuqasida katta foydali ta'sir ko'rsatgan shaxs Hassafiylik Shayx Abdul Vahob al-Hassafi bo'lgan. Shu bilan bir qatorda 1905 yilda vafot etgan Shayx Muhammad Abduning shogirdi va o'rinbosari Muhammad Roshid Rizodan ham ko'p foydali ilm va tajribalar olgan. Bundan sal avval 1918 yillarda Birinchi jahon urushi nihoyalanib, uning ortidan Turkiyadagi Usmonli xilofati yiqilgan edi. Xilofat yiqilishi ortidan musulmon ulkalarda, xususan Misrda g'arbning axloqsiz madaniyati g'ayrioddiy ko'rinishda keng tarqala boshladi. Ochiqchasiga mast qiluvchi ichimliklar reklamalari, kechki klublar, hayosiz teatr va film xonalar va fohishaxonalarning ochiqchasiga rasmiy shaklda ish boshlashi, bularning barchasi Misrda jazallik bilan sun'iy ravishda rivojlantirildi. Hasan Banno shu davrda xalqni islohotida harakat olib borayotgan Jamiyatul Hassafiyya al-Xayriyya tashkilotlariga a'zo bo'ldi. Hasan Banno shu kungacha poytaxt Qohirada ko'rgan tajribalari va ustozlaridan olgan ilmlaridan kelib chiqib, islom faqat masjidlarga cheklanib qolmasligi, balki butun inson hayotini qamrab oladigan umumiy qonun bo'lishi hamda islom xalifaligi qaytadan tiklanishi zarur ekaniga qanoat hosil qildi. Ayni paytda Angliya mustamlakasi Misrni moddiy va ma'naviy jihatdan barbod qilganini ko'rib, ushbu vaziyatga qarshi nimadir qilish kerak deb tushungan Hasan davrning taniqli olimlari bilan aloqalar o'rnatib, o'zining tinimsiz sa'y-harakatlari natijasida u Azhar shayxlaridan bo'lgan Muhammad Sa'd, Yusuf al-Dikvi, Abdulaziz Chavish va Muhammad Roshid kabi ko'p olimlarni bir oraga to'plashga muvaffaq bo'ldi. Darul Ulumdagi talabalik yillarida u o'z faoliyatini davom ettirar ekan, bu orada masjidlarda va qahvaxonalarda yig'ilishlar tashkil qilib, ba'zi olimlarni u yerdagi xalq islohi uchun mavizalar qilishga sharoit yaratardi. Shu bilan birga o'zi ham ko'plab mavizalar qilardi. Misr va boshqa arab davlatlarida rivojlanib kelayotgan xristian missionerlik harakatlariga qarshilik qilish maqsadida bir jamoa faol yoshlar va ulamolar Shubbanul Muslimin jamiyatini tashkil qilishadi. Ular bu nom ostidagi faoliyatni Shubbanul Masihin nomli g'arb tarafidan dastaklangan keng qamrovli xristian jamiyatidan ilhomlangan holda boshlashgan edi. Bu jamiyatni tashkil qilishda Hasan Bannoning yaqin do'sti Muhibbuddin Xatib ham ishtirok etgan. Bu esa Hasan Bannoning bu jamiyatga a'zo bo'lishiga sabab bo'lgan. Hasan Banno o'qishni tugatganidan so'ng avvaliga chet elga ta'lim olish uchun borishni rejalashtirgan bo'lsa-da, keyinchalik bu fikridan qaytib, o'qituvchi sifatida ishlashga qaror qildi.
Ammo uning kutganidan farqli ravishda Qohiraga emas, Ismoiliyaga 1927-yilda boshlang'ich maktabga o'qituvchi sifatida ishga tayinlandi. Mahmudiya va Damanxurda, keyin Qohirada o'tkazgan yillari Hasan al-Bannoga Misr jamiyati va Islom dunyosi tushib qolgan ayanchli vaziyatni yanada chuqurroq anglab yetishiga sabab bo'lgan edi. Ikhvanul Muslimin, ya'ni musulmon birodarlar tashkiloti. Hasan Banno Ismoiliy shahrida ham faqat masjid xutbalariga cheklanib qolmay, diniy ilmlardan benasib qolayotgan qahvaxonalardagi va boshqa ijtimoiy yig'ilishlardagi kimsalarni ham, hatto avtobusdagi kishilarni ham, bozorga borganida bozordagi odamlarni ham davomiy da'vatlar bilan isloq qilishga tinmay harakat qildi. Odamlar uning zehni juda kuchli bo'lganiga guvohlik berishgan. U ko'chadagi har bir kishi bilan o'z ismlarini aytgan holda salomlashardi. Uning kuchli aql-zakovati, din va dunyoni mukammal o'zlashtirgani, odamlar bilan o'zaro go'zal munosabatlarda bo'lishi juda qisqa muddatda uning atrofida ko'pchilikni jamlanishiga sabab bo'ldi. Bu paytda Hasan Banno necha yoshda bo'lgan deb o'ylaysiz? Hasan atiga 22 yoshda bo'lgan. U tashqi ko'rinishiga va gapirganida ma'noli va eshitiladigan ovozda gapirishga alohida e'tibor qaratardi. Ismoiliyadagi da'vatlaridan faqatgina 1 yil o'tar o'tmas, 1928-yilning mart oyida o'zining uyida uchrashgan 6 nafar kishilar bilan islom uchun yashash va o'lishga qasamiyat qilib, Ikhvonul Muslimin, ya'ni musulmon birodarlar tashkilotining asoslarini qo'yishdi. Sheriklari ko'chalarda odamlar biz haqimizda sizlar kimsizlar deb so'rashsa, nima deb javob beramiz? Jamoatimizga qanday nom qo'yamiz deb so'rashganida Hasan Banno, biz barchamiz Alloh yo'lidagi musulmon birodarlarimiz. Demak, soddagina o'zimizni Ikhvonul Muslimin, ya'ni musulmon birodarlar deb nomlay qolaylik deb javob berdi. Mana shu bilan Ikhvonul Muslimin jamoatining birinchi toshlari qo'yildi. Bundan keyin Hasan Banno o'z da'vatlarini Ismoiliyadan boshqa viloyatlarga ham tarqatishni boshladi. 1932-yilgacha, ya'ni 4 yil mobaynida Ismoiliyaning o'zida jamoatning 10 ta markazi ochildi. Farqli mintaqalarda olib borilgan islomiy da'vatlar xalqning turli qatlamlariga, xususan ulamolarga, diniy mazhab shayxlariga va ba'zi tashkilotlargacha yetkazildi. Ushbu 4 yillik davr Ikhvonul Muslimin harakatining kelajakdagi bosqichlari nuqtai nazaridan juda muhim va samarali rol o'ynagan. Bu orada Qohirada faoliyat yuritgan Jamiyatu Tahsibul Islom deb nomlangan yoshlar tashkiloti ham Ikhvonul Musliminning g'oyalari va asarlaridan ta'sirlangan holda Ikhvonul Musliminga qo'shildi. 1932-yilda Qohiraga tashrif buyurgan Hasan al-Banno Ikhvonul Muslimin bilan bog'liq katta o'zgarishlarga guvoh bo'ladi va natijada tashkilotning bosh qarorgohini Qohiraga ko'chirishga qaror qiladi. Shu tariqa Ismoiliya shahrida uylangan rafiqasi va bolalari bilan Qohiraga qaytib kelgan Hasan al-Banno ko'p vaqtini Ikhvonul Muslimin faoliyati bilan bir qatorda o'qituvchilikda ham davom ettirdi. Qohiraga kelganidan keyin tezlik bilan tashkilotning nufuzini yanada kengaytirib tashlaydi. Hatto 1936-yilga kelib, ya'ni 4 yildan keyin jamoatning markazlari 50 taga yetadi. Tashkilot tomonidan o'g'il va qiz bolalar uchun maktablar ochiladi. Turli mintaqalarda masjid va markazlar ochilishi yana jadallik bilan davom etadi. Tafsir va hadis o'qitiladigan madrasalar tashkil etiladi. Hasan Banno jamoatning ma'naviy tarafiga e'tibor qaratish bilan bir qatorda moddiy ta'minotda boshqalarga qaram bo'lmaslik uchun xuddi shunday tezlik bilan Shibraxitdagi bitta ishlab chiqarish korxonasi, Mahmudiyadagi to'qimachilik va gilam fabrikasini ishga tushiradi. Bu yoshlarga o'qish va ishlash uchun imkoniyatlar yaratib beradi. Ikhvonul Musliminning Hasan al-Banno tomonidan rejalashtirilgan va olib borilgan faoliyat va dasturlar Misr xalqi uchun diniy, ijtimoiy, madaniy va iqtisodiy va sport sohalarida juda ham samarali bo'lgan. Tashkilot bu faol olib borgan ishlari bilan Misr xalqi nazarida muvozanatli va adolatli jamiyat namunasini ko'rsatib bermoqchi edi. Sultan Faruq 1936-yilda Misr taxtiga o'tirganida, uni Iskandariyadan to Qohiragacha 219 kilometrgacha cho'zilgan poyezd yo'li ustida qator terilgan holda Ikhvonul Muslimin a'zolari kutib oladi. Bu ularning adatlari va quvvatlari qay darajaga yetganini ko'rsatardi. Bu chiqish orqali Ikhvonul Muslimin jamoati Sultan Faruqni bu jamoatdan ko'nglini xotirjam qilish va Ikhvonul Muslimin sultonga dastak bo'ladigan jamoat ekanini ko'rsatishni maqsad qilishgan edi. Malik Faruqning davrida 1936-yilgi shartnoma imzolandi. Bu shartnoma Misrning ayrim hududlarida bosqinchi kuchlarning davom etishi bilan bir qatorda Misrga ko'proq mustaqillik va xorijiy ko'p imtiyozlarni bekor qilish va harbiy bosqinchilikni tugatish imkonini berardi. Lekin 2. jahon urushi boshlanib, qirol bu imtiyozlardan deyarli foydalana olmagan.
Aynı şu, 1936-yilda Falastin mojarolari qo'zg'aldi va Ixvon jamoati Misr tashqarisidagi birinchi harakatlarini boshlab yubordi. Hasan Banno va hay'at qarori bilan jamoat Falastinga oziq-ovqat, dori-darmon, qurol-aslaha va hattoki yahudiylarga qarshi jangchi mujohidlarni ham jo'nata boshlaydi. Falastin masalasi butun arab va musulmonlar masalasi bo'lgani uchun hammaning diqqat nazari Hasan al-Banno va uning jamiyatiga tusha boshlaydi. Mana shundan keyingi faqat 3 yil mobaynida jamoatning markazlari 50tadan 300 taga oshib ketadi. Sudanda, Liviyada, Falastinda, Suriyada, Livanda ham Ixvon markazlari ochiladi. 2-chi jahon urushi boshlanganidan keyin 1939-yilning oxirlarida Hasan Banno davlat vaziri Ali Maher, Aziz Misri va Solih Harblar bilan birgalikda agar urush Misrgacha kirib keladigan bo'lsa, Misrning ichki kuchini himoya qilish uchun nima qilish kerakligi haqida bahs qilishadi. Hasan Banno ularga maxsus ta'limdan o'tkazilgan bir jamoat tuzib, ularning harbiylari kichik qurollar bilan ta'minlanishi, bu jamoat xalq ichidagi xalq armiyasi sifatida ish olib borishi kerak deb fikr bildiradi. Lekin bu fikrni qirol Foruqning maslahatchilari qat'iyan rad qiladi. Va Misr davlat armiyasidan tashqari boshqa shaxslarni rasman qurollantirish fikrini qoralashadi. Bunga qaramasdan Hasan Banno Misr xalqini mustamlakachi kuchlardan himoya qilish va Falastindagi yahudiy kuchlariga qarshi musulmonlarga yordam ko'rsatish maqsadida o'z jamoatlaridan bir qismini qurollantirishni zarur deb topadi. Chunki o'sha davrlarda Misrda faoliyat olib borgan har qanday jamoatlarning parda ortidagi norasmiy qurolli kuchlar bo'lgan. Hasan Banno ham o'z jamiyatida maxsus qurolli kuchlar bo'lishini zarur ekaniga qanoat hosil qilgan edi. Ixvon muslimin jamoati bu kunlardan boshlab boshqa marhalaga o'ta boshlaydi. Ularning Misrda faqatgina da'vat va siyosatga asoslangan markazlar bo'lmay, balki maxfiy askariy bo'linmalarni ham tashkil qilishgan edi. Vaqti-vaqti bilan Misrdagi shahar markazlarida paradlar ham o'tkazib turishgan. Mana shu bilan Ixvon muslimin jamoati qurolli kuch sifatida ham tanila boshladi. Ixvon musliminning harbiy qanoti bu qanotga a'zo bo'lmagan boshqa kishilardan reja va maqsadlarini sir tutishgan. Ular asosan mustamlakacha ingliz harbiy markazlar, inglizlar ichkiliklar bilan tunni o'tkazadigan kechki klublar, inglizlarni tashib keladigan poyezdlar kabi nuqtalarni hadafga olishardi. O'sha paytda Misrda hokim bo'lgan partiya Vafd partiyasi edi. Bu partiyaning davlat boshqaruvida o'tirgan nufuzli, xalqqa mashhur shaxsiyatlar bo'lgan. Lekin arab o'lkalaridagi eng mashhur Al-Musavvir gazetasi 1945-yilda yilning eng kuchli odami so'rovnomasini uyushtiradi va Hasan Banno birinchi raqamli shaxs sifatida ko'rsatiladi. Mana shu joydan xatar signallari chola boshlaydi. Chunki Hizbul Vafd o'zining oldida kelajakda uni hukumatdan ag'daradigan yangi kuchli qurolli jamoatni ko'rayotgan edi. Hatto podshoh Foruqning o'zi ham 1948-yilda Ixvonlarning Falastinda amalga oshirgan muvaffaqiyatli operatsiyalardan hayratga tushib qolgan edi. Mana shu bilan ularda Hasan Banno va uning Ixvon jamoatini yo'q qilish qasdi paydo bo'la boshladi. Lekin baxtiga qarshi yahudiylar Misrga hujumni boshlab yubordi. Mana shundan keyin Ixvon musulmon mujohidlari davlat askarlari bilan bir safda Misr himoyasi uchun jon berib jihodga chiqishadi. Jang maydonlarida ularning fidokorliklari tillarda doston bo'ladi. Hasan Banno'ning jamoatda 5ta eng ishongan kishilar bo'lgan va shu 5 odamning har birlari uchun ham faqat 5ta xos odam olishga ijozat berilgan. Mana shu shaklda har bir boshliqning eng ishongan 5tadan yordamchilar bo'lgan. Ixvon nufuzi va filiallari haddan ziyod ko'payib ketgani sayin jamoatni tartibga solish va boshqarish ham qiyinlashib borardi. Buyruq Hasan Banno va uning hay'ati tomonidan kelardi va qolgan barcha qismlar bu buyruqlarni amalga oshirishga mas'ul edi. Bu intizom va tartib yaxshi rejalashtirilgan edi. Lekin jamoatda itoatsiz kimsalar bor ekan, har qanday kuchli nizomlar ham itoatsizlarning dastidan dars ketishi muqarrar bo'ladi. Hasan Banno bu jamoatning raisi, birinchi raqamli gapi o'tadigan shaxsi bo'lishiga qaramasdan, jamoat kattayib, filiallar ko'payib ketganidan jamoatning quyi tabaqalarida tartibsizliklar ko'p kuzatila boshladi. Bu tartibsizliklarni amalga oshirishda Ixvonlarning dushmanlari ham, mustamlakachilar ham har bir fursatni g'animat bildilar. Va o'zlari josuslar yonlab jamoatning hurmatini to'kadigan, sulton bilan jamoat orasiga qattiq fitnalar soladigan amaliyotlarni ko'paytirdilar. Chunki vaziyat bu ketishda ketsa, tez orada Misr davlati Hasan Banno va u kabi kuchli yetakchilar soyasida qaytadan islomiy qonunlarga asoslangan islomiy davlatga aylanib ketishi aniq bo'lgan masala edi. Shunday hodisalardan ba'zilari 1948-yilning yanvar oyida Misr harbiylari Ixvonning ba'zi a'zolari qarorgohlariga bostirib kirib, 165 ta granata va sandiqlardagi bir qancha qurollarni qo'lga olishdi. Ixvon a'zolari bu qurollarni Falastinga jo'natishni maqsad qilganliklarini da'vo qilishgan.
Yana Misrda Ahmadbek Xozindor degan sudya ham bor edi. U kishi inglizlar qarorgohida yangi yil kechasini nishonlayotgan paytlarida granata uloqtirish bilan ayblangan ikki ixvon a'zolariga shiddatli jazolar bilan hukm chiqargan edi. Bu hukmdan bir necha kun o'tib, 1948-yilning 22-mart kuni Xozindor uyidan ishxonasiga qarab yo'l olganida, uning oldidan ikki ixvon a'zosi Hasan Abdulhafiz va Mahmud Zenhom ismli shaxslar chiqib, oltita joydan to'pponcha bilan yaralab, o'limiga sabab bo'ldilar. Ular bu ishlarini Hasan Banodan ham va boshqa ish mas'ullaridan ham ko'rsatma yoki buyruq olmasdan amalga oshirishgan edi. Xuddi shu yilning 19-noyabrida portlovchi moddalarga to'la bo'lgan avtomobil haydovchilar bilan qo'lga tushadi. Haydovchilarning guvohligiga ko'ra, ular bu moddalar bilan yahudiylarni dastaklayotgani uchun AQSh elchixonasini portlatmoqchi bo'lishgan. Yana shu yilning 4-dekabrida Qohira universitetida miting bo'lib o'tadi. Odatga ko'ra, mitingni tinchlantirish uchun shahar militsiyasi yetib keladi. Mana shunday vaziyatda Qohira shahar militsiya boshlig'i Salim Zaki o'ldiriladi. Bu hodisada ham ixvonga a'zo bo'lgan talaba aybdor deb topiladi. Mana shunday voqealardan keyin davlat huzurida ixvon jamoatini to'xtatish uchun yetarli bahonalar topildi. Militsiya boshlig'ining o'limidan 2 kun o'tar o'tmas ixvonga qarashli Ixvonul Muslimin nomli gazeta faoliyatini to'xtatish qarorini chiqardi. Hasan Banno bu qarordan keyin hukumat kattalariga va hatto sultonning o'ziga aloqaga chiqishga harakat qildi. Lekin hech qayerdan yetarli javobni ola olmadi. Yana 2 kun o'tib, 8-dekabr kuni Hasan Bannoga Ichki ishlar vazirligi vakili Abdurahmon Ammor telefon qilib, bugun kechasi saroydan ularni quvontiradigan xabarlar chiqishini va bu xabarlar radiodan e'lon qilinishini xabarini beradi. U paytdagi odatga ko'ra, odamlar radiodan berilgan muhim xabarlarni bir joyga to'planib, birgalikda tinglashardi. Haqiqatan ham bu xabarni eshitish uchun Qohiradagi Ixvon jamoatining asosiy markaziga Ixvon yetakchilari, ko'plab a'zolari shu kecha to'planishadi. Soat robbaroson 11 bo'lganida chiqqan qaror ularga chaqmoqdek shiddatli bo'ldi. Misr armiyasi tomonidan chiqarilgan 63 raqamli qarorga ko'ra, Ixvonul Muslimin bu kundan boshlab tamoman tarqatib yuboriladi va ularning butun mollari musodara qilinadi. Ular bu xabarni markaziy qarorgohdan turib tinglar ekan, atroflarini davlat askarlari og'ir qurollar bilan o'rab olgan edi. Binodan hech kimsa qochib qutula olmadi. Hasan Bannodan tashqari u yerdagi barcha kimsalar hibsga olindi. Hasan Banno esa qo'yib yuborildi. Ko'p o'tmasdan Ixvon jamiyatining aksar katta a'zolari ham hibsga olinadi. Shundan so'ng Hasan Banno o'z hayotining xatar ostida qolganini anglab yetib, vazirlar raisiga shaxsiy qurol olib yurish uchun talabnoma yozadi. Lekin uning bu talabi rad qilinadi. Chunki vazirlar raisining o'zi mamlakatning askariy hokimi bo'lgan, Vafd partiyasining boshlig'i ham o'sha bo'lgan. Ya'ni o'sha kishi ixvonlarni tarqatib yuborishga qaror chiqargan ichki ishlar vaziri ham bo'lgan. Odamlar uni Mahmud Fahmi Nuqroshi Pasha nomi bilan tanishar edi. Hasan Banno bu voqealardan keyin shu vazir bilan ham va boshqa davlat boshqaruvchilari bilan ham aloqaga chiqib, orani isloq qilishga harakat qiladi. Orada ko'plab uchrashuvlar bo'lib o'tadi. Lekin afsuski, bu uchrashuvlarning birortasi muammoni hal qila olmaydi. Vazir Nuqroshi Ixvonga nisbatan chiqargan salbiy qaroridan keyin o'z hayotidan xavfsirab, atrofdagi qo'riqchilar sonini ko'paytirgan edi. Bir kuni Ixvonga mansub Abdulmajid Hasan ismli yigit bir zobit kiyimini kiygan holda Ichki ishlar vazirligi binosiga juda qulaylik bilan kirib keladi. Vazirlikning kirish darvozasida turgan qo'riqchi yigit ham u bilan birga edi. Nuqroshi atrofdagi zobitlar bilan birga vazirlikka kirib kelar ekan, qulay fursatni topgan Abdulmajid o'z to'pponchasi bilan Nuqroshini barchaning ko'z o'ngida o'ldiradi. Mana shu hodisadan so'ng Misr hukumati Hasan Bannodan jismoniy qutulish shart ekanligi haqida maxfiy nihoyiy qaror chiqaradi. Hasan Banno esa bu sodir bo'layotgan barcha ishlardan pok va ularga aloqasi yo'q ekanini takror-takror tilga olardi. Hatto bu ishlarni sodir qilgan kishilar haqida Ixvon ham emas, Musulmon ham emas nomli eng oxirgi maqolasini ham chiqargan edi. Ixvonul Muslimin jamiyati to'xtatilganidan so'ng Hasan Banno o'z faoliyatini eski jamiyatlardan biri bo'lgan Shubbanul Muslimin jamiyatida yana davom ettirayotgan edi. 1949-yil 2-fevral kuni Hasan Banno o'zining advokati Abdulkarim Mansur bilan birga Shubbanul Muslimin jamiyatining binosiga boradi. Rejaga ko'ra, bu binoda hukumat a'zolari bilan Hasan Banno uchrashuv o'tkazishi kerak edi. Kechki soat 5 shom vaqtidan boshlab hukumat a'zolaridan biri bilan muloqoshani boshlaydi. Lekin 3 soat davom etgan uchrashuv mobaynida biror qoniqarli natijaga kelisha olmaydilar. Undan so'ng Hasan Banno pastga tushadi va xizmatchi unga taksi chaqiradi. U taksiga o'tirar o'tirmas, ikkita yuzlarini yashirgan noma'lum shaxslar kelib, uning 6 ta joyidan o'q uzishadi.
lekin bu jarohatlarning birortasi uning o'limiga jiddiy sabab bo'ladigan joylardan emas edi. Qotillar tezda juftakni rostlab qochib qolishadi va o'q ovozlarini eshitgan kishilar yordamga yetib kelishadi. Hasan Bannoni tezda davlat shifoxonasiga olib kelishadi. Shifoxonaga olib borilgan Hasan Banno qoni oqqan holida soatlarcha tashlab qo'yiladi va unga birorta ham doktor yaqinlashtirilmaydi. Chunki buyruq tepadan kelgan edi. Nihoyat, ertalabki bondod namoziga azon aytilishi vaqti kirganida Hasan Bannoning joni uziladi. 3 fevral kuni Hasan Bannoning o'lim xabari gazetalarda e'lon qilinadi. Bannoning jasadi juda ko'p askarlar himoyasi bilan uning oilasiga topshiriladi va oilaga uni darhol dafn qilishlariga buyruq beriladi. Uning dafn marosimida yaqin oila a'zolaridan boshqa hech kimsa qatnasha olmaydi. Misr hukumatı ushbu suiqasdagi kirli rolini yashirish uchun ommaviy axborot vositalariga qattiq bosimlar o'tkazadi. Lekin 1952-yilda qayta boshlangan tergov va sud jarayoni natijasida maxfiy politsiya tashkilotining 3 a'zosi aybdor deb topiladi va u qo'zg'agan shaxs umrbod qamoq jazosiga hukm qilinadi. Uning o'limidan keyin ham Ixvonul Muslimin jamiyatining harakatlari ba'zi yumshoq uslubli va ba'zi qattiq uslubli faoliyat tarafdorlari tomonidan davom ettiriladi. Yumshoq strategiyaga asoslangan guruhning eng ko'zga ko'ringan vakili Hasan Bannoning kuyovi Said Ramazondir. U Hasan Bannoning asl g'oyalarini emas, balki aksincha kutish siyosatiga asoslangan yondashuvni islom olamiga tarqatgan. Yanada samarali va qattiqroq kurashni qo'llab-quvvatlovchi guruh esa o'z faoliyatini Hasan al-Bannoning yana bir vorisi hisoblanmış Solih Ashmaviy boshchiligida davom ettirdi. Ashmaviyning bu g'oyalari Ad-Da'va jurnalida o'z aksini topib kelgan. Hasan al-Bannodan keyin Ixvonul Muslimining eng nufuzli shaxslaridan biri bo'lgan Said Qutb bu harakatga 1951-yilda qo'shilgan va uning asarlari 1990-yillarga qadar turli islomiy harakatlarga chuqur ta'sirini ko'rsatib kelgan. Said Qutb tashkil qilgan tarkibga Abdul Qodir Udiq va Suriyalik Mustafa As-Sibai, Muhammad Al-G'azzoli kabi olimlar va mutafakkirlar a'zo bo'lgan. Hasan al-Bannoning Islomdagi ijtimoiy adolat haqida yozgan asarlari hozirgacha ko'plab bu mavzuga qiziqqan musulmonlarni o'ziga rom qilib keladi. Hasan al-Bannoning yozgan asarlari. 1. Muzakkirot da'va va da'iya. Unda Hasan al-Bannoning 1942-yilgacha bo'lgan xotiralari ushbu xotiralar munosabati bilan bildirilgan g'oyalar mavjud. Ikki qismdan iborat bo'lgan asarning birinchi qismi o'z hayotidan iborat bo'lib, ikkinchi qismi Ixvonul Muslimin tashkilotining tashkil topishi va rivojlanishi haqida. Ikkinchi, Majmuatur Rasail lil Imam ash-Shahid Hasan al-Banno. Bu turli davrlarda yozilgan 8 risolalar to'plamidir. Ushbu risolalar Ixvonul Musliminning maqsadlari, usullari, qarorlari to'g'risida tushuntirib beradigan qo'lyozmalardir. 1988-yilda Iskandariyada nashr etilgan jurnalda bu qo'lyozmalarning ko'plab nashrlari chiqarilgan. Ko'rsatuvimizning oxirida Hasan al-Banno uchun Alloh taolodan mag'firat va jannatdagi oliy maqomlaridan so'rab qolamiz.